Hurmatli obunachilarim, yashin brendi ostidagi drabilkalarni ishlab chiqaradigan Jasurbek va nihoyat mana bugun Samarqand shahrida biz. Akalar, qanaqa qishloqda? Qishloqda Guliston qishlog'i. Guliston qishlog'iga yangi filialni ochdilar mana. Xudo xolasa sizlarga. Xo'p, orientirda aytadigan bo'lsak, qarshi kurukdan 2 km qarshi tomonga qarab yurganlaringizda yo'ldi bu yerda mana xullas roparamizda zapravka bor, bu tomonda mana to'yxonalar bor ekan akalar. Kelaverasizlar, yangi filialimiz ochildi. Bu yerda o'ta bomba drabilkalarni olib keldik. Xudo xolasa sizlarga bugun mana shuni videozor qilib beramiz. Yaxshimisiz? Tinchmisiz? Sonlaringiz yaxshimi? Sizlar yaxshi charchamayapsizmi? Xo'p, obunachilarimizga mana tayyor somon, makka, dondun hamma yoqdan olib kelgan edik. Transformatorda ozgina remont ishlari ketyapti ekan. Shu sababli ozgina nosozlik bo'ldi. Nosozlik. Endi bo'lib turadi. Xullas bugun sizlarga chiqarib ko'rsatib bermaymiz, lekin sizlarga xarakteristikalarini, ishlashlarini ko'rsatib beramiz. Bu bundan oldingi videolarimizda ham chiqarganmiz bularni ishlashini. Endi bu betga filial ochishdan maqsad boshqa, misol uchun Navoiy, Surxondaryo, Xorazm, Qoraqalpog'iston va Buxoro ana shu viloyatlarga yaqinlik va tezda yetib borsin degan maqsadda yangi filial ochildi. Hozir bu yerda 20 donami yo 19 tami? Shunaqa 20 ta, 19 ta. Saraz kelishi sotilyapti o'zi, Saraz kelish samarqandliklarga sirasi. Yashing. İlohim barakali bo'lsin. İlohim. Serhardor bo'lsin. Olgan odam baraka topsin. İlohim. Drabilkalarimizni, xo'p, necha xili bor bu yerda? Liderlari bor. Liderlari bor. Mahaviyligi bor. Mahaviyligidan boshlaylikmi? Yumaloqi bor. Mahaviyligini har doimgidek boshlaylik, aka mana. Universal, makka, bug'doy, somon poya chiqaradiganing. 22 ta pichoqli aka. 22 talik bo'ldi. 22 ta pichoqli. Uzunligi qilingan 18 ta bas. Aha, 18 ta-da? Ha, 22 ta qilingan aka. Aha. Tosh deysizmi, shisha deysizmi, universal uraveradi. Makka, bug'doy uni qo'yaverasiz endi aka. Mana uni og'irligini hisobiga qo'lat tashlaydi. Og'irligini aytaymi? 10 kilo 10 yarim kilo. 10 kilo 10 yarim. 10 kilo 10 yarim. Ajoyib. Mana 220 da ishlaydi-da? 220 da ishlaydi. To'k pasayib ketadimi? 160 mi, 170 mi ishlaveradi xudo xolasa. Aha. Tushunarli. Bular ham o'sha mahavilikdanmi? Ha, hammasi naqa mahavilik. 4 xil nasadga beraman. 2 xil somon poyaga, 2 xil makka bug'doyga beraman aka. Aha. Bular ham shundan. Ha, endi liderimiz aka. To'xtang, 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 to'xtang. Bular narxini aytib o'tib ketdik. Ha, narxini aytaylik aka. Birinchi o'rinda. Endi bitta keladigan bo'lsa, filial ochildi. Obunachilarimizga skidka qilib chiroyli qildik. Skidka narxda qilib beryapman obunachilarga. 3 millionligi bor mana. O'zimizda 3 million sotilayotgani bor-ku. Samarqandda ham 3 million. Endi 3 million. Samarqandda ham 3 million. Filialimizda ham o'zimiz filialda. Endi misol uchun Buxoro, Navoiy, Surxondaryo ozgina qo'shiladi. Ozgina. Ko'p emas, ozgina yo'l kirasiga qo'shiladi. Alyuminiyligi 3 million so'm, misligi 3.5 million so'm. Tushunarli. Xo'p, endi hurmatli obunachilar, endi lideriga o'tarkan. Lideriga o'tadigan bo'lsak, bu ham universal. Makka, bug'doy, somon poya chiqaradi. Men o'zim olgan mana shunda. Xuddi shu olgan siz olgan. 4 xil setga beraman. 2 xil somon poyaga, 2 xil makka bug'doyga. Aha. Motori 4 kilovat, 3000 оборот. Ha. Misad motkali. O, ana, ashyo qiziqda. Misad motkali. Xullas, hammasida aka. Men to'xtang, men o'zim aytib beraman obunachilarimizga. Men olgan mana shundan ishlatyapman. Hurmatli obunachilar, o't xashaydi, v общем dirsillatib tashlaydi akalar. Bugun dondunda ham xullas zakonni chiqaradi. Bugun mana yashin drabilkalari Samarqandga kelyapti, o'sha yomg'ir boshlab yubordi mana. Yashin cholib. Aka, buni nimalarni ko'rsatib o'taylik, bir xillar bormi, yo'qmi deb. To'kni ko'rsatib turadi. Aha. Kabeli bor, kuchatri bor. Yangi qo'yilgan. Yangi. O'ta go'zal mana. Hammasini ko'rsatib turadi, o'shinga qarab turib ishlayapsiz. 170-180 bo'lib qolsa ham ishlayveradi. Sababi o'zimda shunaqa holat bo'layapti. Misol qish kunida juda to'kpas bo'ladi. Endi mana manunisi bor aka. Qani? Yonboshlab turadiganimi? Bir xilgilar aytadiki, menga deydi. Yonboshlab. Uni narxini aytmadiku liderlarni. Necha puldan qilib berasiz ular? Ha, liderning narxini aytib qo'yaylik. Liderning narxi o'zimizda narx bu yerda ham 3.5 million. 3.5 million o'zgarmagan. Xorazm, Qoraqalpoqlarga ozgina narxi qo'shilgan. Samarqanddagilarga 3.5 million so'm. Lekin misol Xorazm, boshqa viloyatlardan kelib olib ketsizlar-chi o'zlari? O'sha narxda. 3.5 million. O'zlari kelib olib ketsa. Xo'p, tushunarli. Endi aka, mahavilikda yotib ham turadigan, ishlaydigan, tika turib ham ishlaydigan aka. Poyani ham chiqarib olasiz. Somon poyangizni ham, makka bug'doyingizni ham chiqarib olasiz aka. Bitta ko'rsatib bering ishlarni. Mana. O'ta go'zal. To'xta turing, bitta aylan. Pichoqlari ham aka, germanskiysdan qo'yilgan. Buni pichog'i nechtalik? 22 talik. Bu ham 22 talik. Mahavililarning hammasi 22 talik. Aha. O'ta go'zal. Xolasa yon boshlatib ishlatishadi mana. Ha, poyaga shunaqa qilib. Poyaga ishlatishaveradi. Ha. Uzun bo'ladi-da endi makka poya. Ho'l quruqqa ham chiqarib beraveradi. Ho'l quruq chiqaraveradi aka.
şekilde yapıyor. Bunun narxi necha pul? 3 million so'm. Bu ham 3 million, değil mi? 3 million so'm. Tushunarli. Endi misol uchun o'tgan safar narxiga uyingizda chiqarganimizda ikkita kotlarni ham chiqargandik. Necha pul edi? Necha pulligida? 7 million, 14 million. 7 million, 14 million. Agar shunaqa kotlardan ham deydigan bo'lsa, mashinaga olib keltirib beraverasiz. Olib keltirib beraman mana shu yerga. Tushunarli. Boshqa viloyatdan bo'lsa, boshqa viloyatga ham dastavkasi bilan berishadi. Dastavka O'zbekiston bo'ylab bor. Aha. Tushunarli. Xo'p, Qirg'izistonga ham qilib beraman. Tojikistonga ham qilib beraman aka. Qaytgacha? Granitsagacha qilib beraman. Granitsagacha qilib beraman. Literalgacha qilib beriladi akalar. Qo'limdan kelgancha qilib beraman aka. Xudo xolasi. Tushunarli. Endi 380 da ishlaydiganlari ham bormi hozir patta? 380 da ishlaydigani hozir bu yerda yo'q. Faqat 220. Sexta bor. Ha, sexta bor. Xudo xolasi. Bitta faqat hozir 220, hozirchalik 220 ishlaydiganlari aka. Bitta endi mana shu drabilgalardan ham yasalanadimi bu joyda? Yo'q, faqat bu yerda sotuvda. Ha, olib kelinadi vodiydan. Olib kelinadi, sotiladi. Tushunarli. Ammo zapchasi bo'ladi. Zapchaslari bo'ladi. Zapchaslari bo'ladi. Kerakli zapchaslari. 5 oy motoriga garantiya. 5 oy servis xizmati bepul. Aha. Bepul. Mavoda kuyib qolsa, pichoqlarda ish bo'ladigan bo'lsa, o'zimiz qilib beramiz 5 oy davomida. Aha. Tushunarli. Odamlarga yana bir nimani aytib o'tib ketaylik aka, biz aytganda qilib ishlatadigan bo'lsa aka, 5 oy yo 6 oy ishlatishmaydi, 5 yil yo 6 yil ham ishlatishadi aka. Aha. Tushunarli. Endi buni ham haligi kuchantirmasdan, chiroyli qilib, misol ishlatib, imkon qadar ishlatishganda 1 soat, 1.5 soat ishlatib, 1.5 soat dam berish kerak. Ha, 1 soat, 1.5 soat ishlatib, dam berish kerak, xudo xolasi. Tushunarli. Hurmatli obunachilar, mana tavsiya qilib qolaman, kelaverasizlar. Bitta hozir 3 xil travelga bor ekan-a? 3 xil, 4 xili bor. 3 xil, 4 xili bor, mana liderlari bor mana. Men obunachilarimiz ko'piga tavsiya qilib qolgan bo'lardim, mana shu liderni tavsiya qilaman. O'zimni 5 tomonim bo'lsa, 5 tomonga misol uchun bir yarim soat, 1 soat vaqtim ajratib, somon beda poyani chiqarib qo'yaman. 10 kun, 15 kunga misol uchun silosga qo'shib bergani juda zo'rda menga. Xudo xolasa. Shu tomonlarda ham garantiya bor. Mana Asilbek uz ham kelgan, xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, men ko'p ijtimoiy tarmoqlarda ko'rdim. 5 oyga garantiya beradiganlar borsa yo'q bo'lsa kerak. Ha. 5 oy garantiya bu Splash noy, motori yo, mana shu kuzupi yo, hammasiga 5 oy garantiya. Qo'pmasdan olib borib, turib ishlatib olasiz. Xudo xolasi. Bemalolchilik. Gap yo'q. Laykni bosaverasiz. Obunachilarimizga tavsiya qilib qolamiz. Mana men olgan soatiga qancha chiqarardi don? Soatiga, soatiga aytib o'tmaylik. Soatiga 100-150 kilo un qilib chiqaradi. 200-250 kilo yorma qilib chiqaradi. Yorma qilib. Yorma qilib. 220 to'k tiniq bo'lib tursa, aha, shunaqa chiqarib beradi. 180 da o'sha 100-120 chiqarib yuboradi. Zicha pasayib qolar ekan. Zicha pasayadi. To'k pasayganda abarotda hamma yo'q, to'kka bog'liq aka. To'ppa to'g'ri. Bular ham xuddi shunaqa. Ha. 150 kilo. 5 ta bolam borda, aytdim-ku. 5 ta bolamga misol uchun 1 soat harakat qilsam, menga 15 kun, 20 kunlik makka. Siz 5 ta bori bor ekan aka, sizda 5 ta bo'lsa, odamlarda misol 50 ta, 60 ta bo'lishi mumkin. Yetadi 50 ta, 60 taga. Tushunarli. Bemalol. 3 fazali deydigan bo'lsa, 3 fazalini ham qilib beramiz. Tushunarli. Hurmatli obunachilar, tavsiya qilib qolaman, kelaverasizlar. Mana mana shu yashin brendi ostidagi usta akalarimiz mana endi bu yerga ham filial qilishdi, xudo xolasa chiroyli qilib mana o'zlarining kanallari ham bor. YouTube'da ham Yashin Drabilkalari deb yoziladi, Instagram'da ham Yashin. Telegram gruppalaringiz ham bormi? Telegram hozircha yo'q, ochib qo'yamiz. Telegram yo'q, lekin mana shu Yashin YouTube'da, Instagram'da bor. YouTube bilan Instagram'da kirib topishlaringiz mumkin. Tavsiya qilib qolaman, hammaga omad, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, bizga ham zo'r ulashmanglar.